Давай. Qara, итальянский подача. Shu nimadir o'g'irlik qilyapti-da menga. Endiki. Крыса подача. Да ё-моё! Balki ishtoning og'irlik qilayotgandir. Men senga hozir o'yinni ko'rsataman. Endi o'yin boshlandi. Bormi og'riq? Og'irlik bor. 1 minut. Давай. Qo'lni qo'y. Dadasi bitta tennisda deb oilangizdan ajralmaysiz-ku. Ey, og'irlik qilyapsizlar. Bitta tennis sochim bilan ajrashganman, oilam bilan ajrasholmayman. Давай, давай, давай. Qo'lni qo'y. A biz unda qayerda yashaymiz? Xavotirga qilma, o'ylab qo'yganman. Navoiy Cityda eng birinchilardan bo'lib uylarni topshirayotgan Anno Residence loyihasida 3 xonalik uy olganman. Remontga boshing qotirmaysan, chunki Anno Residence barcha uylar tayyor ta'minlangan holda topshiriladi. Agar 100% to'lov qilsang, har bir kvadrat metrdan kompaniya sizga 1 million so'mdan chegirma qiladi. Oy, sizda pulingiz yo'q-ku. Boshlanish to'lovsiz ham xarid qilsa bo'ladi. Qo'lni qo'y tezroq. Endi o'ynaymiz. Menga qara, fantamas, o'siroq ko'tga arpa bahona. Tayoq bilan.